umrim men kirarman 90 yo 100 ga, yoki yetolmasman bir kam 70 ga. Roziman Allohim o'tgan umrimdan chorlasang tayyorman gar huzuringga. Sen meni omadli qilib yaratding, baxt eshigini ochding, lang ochding. Qo'limga faqat ezgulik solib, umr yo'llarimga faqat gul sochding. Bir ayolga yetgulik husn malohat va berding aqlu ilm zakovat. Bir so'nmas kuch berding, berding shijoat. Allohim sen bunchalar suyding. Roziman o'tgan umrimdan ming bor, do'stlarim qo'lladi, qo'limdan tutdi. G'animlarim ko'rolmay otsalar toshlar, tog'ga yetguncha mulk aylandi. Bunchalar sevasan meni Allohim. Rizqimni mo'l berding, bo'lmadim muhtoj, davosiz dardlardan o'zing asrading. Qo'limga toshmas qalam duolar tutding, sening karamingdan boshimda gultoj. Bunchalar sevasan meni Allohim. Farishta emasman, xatolar qildim, savobi gunohim o'zim bo'ynimda. Ko'z yoshim to'kib tavbalar qildim, ilonni asradim goho qo'ynimda. Chayonning nishidan, ilon zahridan omon asrading shu qildek jonim. Bunchalar sevasan meni Allohim. Eng so'nggi manzilim bu mening qabrim, mening ko'ksaroyim, koshonam, qasrim. Bu dunyoda qoldi barim, tanho tuproqqa qorishar tanim. Qur'on oyatlari yangrab o'shanda, savollar yog'ilar o'ng tomonimdan. Bunchalar sevasan meni Allohim. Yuzlarim nurlanib yorishar qabrim, tizilib farishtalar qiladi ta'zim. Deyishar bir-birini turtib ohista, bu axir ustoz-ku, o'sha muallim. Ustozlarga jannat va'da aylabon, sen o'zing emasmi kechgan gunohim? Allohim sen meni bunchalar suyding, bunchalar sevasan meni Allohim. Men kirarman 90 yo 100 ga, balkim yetolmasman bir kam 70 ga. Balkim yetolmasman bir kam 70 ga. She'r muallifni o'zi o'qidi, Xayronisa Rasulova.